Ey. Qattiq adashganman-da. To'g'rilab bo'lmaydigan bir xato qildim-da. Hech. Ko'zim qayerda edi? Nega shuni oldinroq ko'rmadim a? Nega shu onam aytganini qildim a? Yandagi sizmi qoldim? Qanaqa yandikisi, aptingizni qarang, ey xudoyim a. Na bir qaddi qomat bor, na bir bashara bor. Meni borki, mana shu adashishimga onam aybdor. Siz bilan uchrashuvga chiqqan kunim esingizdami? Sizni shunday ko'rib, orqamga qaramay qochib ketganman. Uyga kelganimda ona, u bo'lmaydi. Shunaqa ham xunuk inson bo'ladimi dunyoda? Men hayotda unga tegmayman dedim. Onam menga aytuvdi, nima chiroyiga non botirib yeysanmi? Uni basharasiga emas, qalbiga qara devdi. Uni qalbi chiroyli, mehnatkash, toparmon, tutarmon devdi. Uni so'zlarini eshitsang bir madaniyatli inson bilan o'tirgandek bo'lasan devdi. Men onamni mana shu yolg'on gaplariga ishonibman. Men umrimni zoyi ketkazdim. Men qani edi bu xatoni to'g'rilashni imkoni bo'lganda edi. Sizni-chi, mana tashqi ko'rinishingiz ham xunuk. Ichingiz dabdala. Shunday gullagan davrimni men, ey Xudo, shunaqa xunuk inson bilan ham yashaymanmi? Hali uzoq umr ko'raman. Men bir yaxshi hayot kechirishim kerak. Men qaytadan baxtimni izlayman. Nima dedi? Baxtimizni deyman dedimi? Baxtli menman-ku. Onang to'g'ri aytgan. Xunuk emishman. O'zini ko'rsam qo'rqib uyg'onib ketaman-u. Ey xotin! Menga qara.